Selamun Aleyküm kıymetli talebeler. Teknosfera Hafsizliği Kafedrası Fakülte Vaziyetleri ve Fukara Muhafazası Fanı'dan bugünkü dersimizi başlayalımız. Navbetteki mavzuyumuz zamanavi kırgın kuralları. Bunda biz oldingi dersimizde yadro kurallarını görgen bulsak, bunisi de kimyovi ve bakteriyelik kurallar bilan suhbatlashamiz. Birinchisi kimyoviy qurollarning ta'sir etuvchi omillari. Ikkinchi rejamizdagi savol biologik qurollar. Kimyoviy qurollar qadimdan ma'lum. O'sha qadimda ovchilik bilan shug'ullangan aholi nayzasining uchiga turli xil kimyoviy moddalarni surib o'sha o'zlariga ma'lum bo'lgan moddalarni surib ov qilishgan hayvonlar ustidan bu narsa rivojlanib, kimyo rivojlangandan keyin urush sharoitlarida ham bu ishlatildi. Birinchi bo'lib urushda ishlatilgan birinchi jahon urushida Germaniya qo'shinlari dushmaniga qarshi xlor gazdan foydalanib ishlatgan natijada qisqa muddatda juda ko'plab harbiy xizmatchilar halok bo'lishgan. Va bu kimyoviy qurollar insonlarga katta ta'siri natijasida Birlashgan Millatlar Tashkiloti hozirgi zamonda ishlatishni taqiqlab qo'ydi, lekin shunga qaramasdan jahonda ko'plab kimyoviy qurollar omborlari, zaxiralari saqlanib qoldi. Bunga sabab mana bu kimyoviy moddalarni yo'q qilish uni ishlab chiqarishdan ko'ra ham qimmatga tushishi ekan. Mana shunday sabablar ham bor. Kimyoviy qurollar nima? Demak, kimyoviy qurollar odamlar va hayvonlarni ommaviy qirg'in qilishning eng dahshatli vositalaridan biri hisoblanadi. Kimyoviy qurollar zararli qurol deb ataladi. Zararli ta'sir zaharli moddalarni ishlatishga asoslangan. Uning zarari mana shunga asoslangan. Zaharlovchi kimyoviy moddalar urushda foydalanilganda himoyalanmagan odamlar va hayvonlarni yo'q qilish, shuningdek yer, havo tuzilmalar, suv va turli materiallarga zarar yetkazish, ularni ishlatish uchun yaroqsiz holga keltiradi va ular bilan aloqa qilish xavfli xavfini tug'diradi. Kimyoviy qurollar turli yo'sinda ta'sir qiladi insonlarga. Ularni insonlarga ta'sir qilish yo'llari bu nafas olish orqali, oziq-ovqat bilan iste'mol qilish natijasida oshqozon ichak traktining buzilishi, teriga ta'siri, jarohatlar joyidan mana shu insonlarga ta'sir qiladi. Zaharli moddalar quyidagi mezonlarga muvofiq taqsimlanadi. Inson va hayvon organizmiga ta'siri bo'yicha va joydagi turg'unligi bo'yicha. Mana bu insonlarga zaharli gazlarni, moddalarni ta'siri. Inson tanasiga ta'siri bo'yicha. Demak, barcha turdagi kimyoviy qurollar mana shu 6 xil yo'sinda ta'sir qiladi. Birinchisi asab tizimini falajlaydi. Asab tizimini falajlaydi, bu zarin, zoman, V gazlar. Ikkinchisi umum zaharlovchi. Sinil kislotasi, xlorotian. Uchinchisi terini o'yuvchi. Iprit, luzit. Teriga ta'sir qilib, terini yallig'laydi, o'yib turib yuborishi mumkin. Va bo'g'uvchi fosgen gazlari bor, bo'g'uvchi, ruhiy ta'sir etuvchi. Insonni ruhiyatga ta'sir etadi, uni aqldan ozdiradi, turli xil nojo'ya harakatlari bor. Va ko'zni yoshlantiruvchi va nafas yo'llarini achituvchi. Mana shu og'iz, burun, shilliq pardalariga ta'sir qiladi.
nozik joylarga hamda ko'zni yoshlantirib ta'sir qilishi mumkin. Va bu gazlar turg'un yoki turg'un bo'lmagan gazlarga bo'linadi. Mana zaharlovchi moddalarning taktik klassifikatsiyasi. Bunda turg'un moddalar bor. Bu iprit gazi bir joyga to'kilsa ancha muddatgacha shu ta'sir ko'rsatib turadi. Va turg'un bo'lmagan moddalar. U tezda ob-havoda, issiq havoda tezda uchib ketishi mumkin, parlanib yo'q bo'lishi mumkin. Bu fosgen, stinilna kislota, xlorotsian. Tez ta'sir qiluvchi moddalar bor. Zarin, zoman, V gazlari, stinil kislotasi va sekin ta'sir etuvchi moddalar. Iprit, fosgen. Mana shunday ta'sirlari bor. Bu zaharli gaz vositalarining taktik tasnifi ularning turg'unligiga, ya'ni qo'llanilgandan keyin muayyan vaqtda zarar yetkazuvchi ta'sirini saqlab qolish qobiliyatiga asoslanadi. Vositalarning doimiyligi ularning fizikaviy va kimyoviy xususiyatlariga, ularni qo'llash usullariga, meteorologik sharoitlariga va ular qo'llaniladigan yerning tabiatiga bog'liq bo'ladi. Bu kimyoviy qurollarni ishlatilgandan keyin turli xil shu moddalarning o'zgarishi xususiyatlari bor. Ba'zilari hidlik, hidsiz. Mana tablisada ko'rib turganingizdek, ba'zilar mana zarin hidsiz bo'ladi, zoman kamfara hidi keladi. Sinil kislotasidan achchiq bodom hidi sekin-sekin ta'siri natijasida insonga ta'sir qilib, bu o'ldirish darajasigacha olib boradi. Iprit gazi, tisno garchisi hidi, luzit giran hidi, fosgenda pichan hidi bor. Zaharlashni quyidagi usullarda amalga oshirish mumkin. Turli xil usullarda. Samolyotlarda bomba sifatida tashlash mumkin. Suyuq holda sepish mumkin. Yoki raketa snaryadlarida mineral orqali portlatib, yoki snaryadlar orqali otish orqali amalga oshiriladi. Kimyoviy moddalar, shuningdek, to'g'ridan to'g'ri gaz chiqarish yo'li bilan maxsus mashinalar va maxsus idishlar yordamida turli turdagi yonuvchan moddalarni yondirish yo'li bilan qo'llash mumkin. Bundan tashqari binar kimyoviy qurollar bor. Bunda ikkita zaharli bo'lmagan moddalar yoki gazlar birlashtirilib shu zaharli gazlarni hosil qilish mumkin. Bu ancha transportirovkaga oson, tashishlarda saqlash qulay bo'lganligi uchun hozirgi zamonda mana shunday gazlar ham ixtiro qilindi. O'sha samolyotda tashlaydigan bo'lsa yoki boshqa bir transportda snaryad orqali otish davomida mana shu bir qancha vaqt davomida shunday signal beriladi, bularni aralashtirishga va natijada toksik moddalar hosil bo'ladi. Agar o'zi alohida-alohida holatda, demak, bu moddalar zaharsiz hisoblanadi. Biologik qurollar bor. Biologik qurollar turli xil mikroblar, rikketsinlar, viruslar orqali tarqatiladiki, shu insonlarga zarar yetkazish uchun ko'zga ko'rinmas virus mikroblar yuboriladi. Bu ancha halokatli usullardan biri. Mana bakteriya, virus, rikketsin mog'orlarga bo'linadi. Juda kichik mikroskoplarda ko'rinadi, bu sizga ma'lum. Xo'sh, turli xil viruslarning ko'rinishi. Mana bizda hozir yangi chiqqan viruslar koronavirusi paydo bo'ldi. Bu viruslar eng kichik jonli mikroorganizmlardir. Bakteriyalardan yuzlab va minglab miqdorda kichik bo'ladi. Ular faqat elektron mikroskoplarda ko'rinadi. Mana turli xil kasalliklarni rikketsiyasi. Mana shunday kasalliklarni chiqarish mumkin. O'lat, Sibir yarasi, vabo. Juda mundaqa kasalliklar ko'p. Qo'shimcha ma'lumotlar adabiyotlardan foydalanib to'liq o'zlashtirib olasiz. Vaqtimiz tugadi.